Aka, ani bola. Aka, ana u qiz meni urgan. Man senga necha marta aytganman, qiz boladan kaltak yema deb. O'zingiz aytgansiz-ku, qizlarga qo'l ko'tarmagin deb. Man senga necha marta aytganman, bolalarni urmagin deb. O'zingiz aytgansiz, hech kimga повод bermagin. Sharmanda qilding odamni. Yaxshimi? Yaxshi. Uzr endi, singlimiz ozgina bezorilik qilib qo'yibdi-dik. Xijolat bo'lmang, bo'lib turadi. Biz ham kaltak yeb katta bo'lganmiz. Nasiba, yo'qki. Yo'q, yaxki. Yo'q, uradi. Tez uzringni so'ra. Man senga aytyapman, tez so'ra uzringni deyapman. Mayli, kechir. Tantirami? Kechiring deb. Nima? Ketdik, qamalasan, tez. Qaysi bu? Aytdim-ku uradi deb.